Yaxlit hurmatli obunachilar, mana navbatdagi o'choqlisini kamiy pechkamizni o'rnatib berdik. Hatto yoqib sinadik. Mana tortishlari o'ta go'zal. Shamol kelyapti, umuman tutun qaytargan yo'q. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Pechka 1 metrli o'choqli varianti, to'g'rilik listda bo'lgan. Lazerda kesilgan. Andijon viloyati Bo'taqaraga o'rnatib berdik. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Old tarafi mo'ri zigzag, umuman tevadan qora quralar olmaydi. Orqa tarafi xizmatlar vodiy bo'ylab. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.